Mahşarda soraq saval cavab işləri bitkəndən kiyin, dozaqnin üstigə bir köprik tartladı. Şundan kiyin, Allah özü şəfaat qilgənlərgə ruxsat berədi. Adamlarının bəri oşa köprik üstüdən ötədilər. Taqvadarlar və bu dünyada yaxşı əməl qilgən kişilər bu köprikdən bexavotir ötüşədi və cənnətə kirədilər. Amma Allahga baş götərgənlər, unga ishonmaganlar köprik tubidagi dozaxga qulashadi. Zarracha iymoni borlar esa gunohlarini jazosini tortganlardan keyin Allohning rahmi bilan dozaxdan xalos bo'lib jannatga kiradilar. Jannatga kiradiganlarni farishtalar kutib olishadi. Bu haqida Zumar surasida quyidagicha bayon qilingan. Va Robbilariga taqvo qilganlar jannatga guruh-guruh qilib olib boriladilar. Toki ularga yetib kelgan chog'larida ularning eshiklari ochiladi va ularning qo'riqchilari ularga sizlarga salomlar bo'lsin, xush keldingiz. Bas, unga abadiy qoluvchi bo'lgan holingizda kiring deydilar. Zumar surasi 73. oyat. Anbiyo surasida esa quyidagicha aytiladi. Albatta, bizdan o'zlari uchun yaxshilik qilganlar ana o'shalar undan jahannamdan uzoqlashtirilganlardir. Anbiyo surasi 101. oyat. Sirot ko'prigi bu dozaxning ustiga qurilgan ko'prik. Sirot ko'prigi qildan ingichka, qilichdan o'tkirdir. Bu ko'prikda 7 ta bekat bor. Har bir bekatni farishtalar qo'riqlab turadi. Birinchi bekatda insonlardan iymon haqida so'raladi. Ikkinchi bekatda 5 mahal namozidan, 3-chi bekatda zakotdan, 4-chi bekatda esa ro'zasidan, 5-chi bekatda haj amallaridan, 6-chi bekatda esa boshqalarning haqqi, ota-ona oldidagi qarindosh urug'lar haqlaridan so'raladi. Agar odamlarning bir-birlarida zarra haqlari qolgan bo'lsa, u jannat bo'sag'asida tursa-da, jannatning darvozasi ochilmaydi deyiladi. 7-chi bekatda esa g'usl amallaridan so'raladi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Sirot ko'prigidan dastavval o'tganlar yashin tezligida. Undan keyingilar shamolday, keyingilar uchqur otday, yana birlari yurib, yana birlari esa jon talashib, ayrimlari esa sudralib o'tadi dedi. Bularning barchasi bu dunyoda qilgan amallariga yarashadir. Sirot ko'prigi shu darajada xavfliki, uning ostida qo'rqinchli dozaxning olovi bor. Hech kim dozaxga tushib ketishni istamaydi. Shu sababli ham jon talash bo'lsa-da, Sirot ko'prigidan o'tish uchun sudralib bo'lsa-da harakat qilishadi. Shunday eng qiyin onlarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Sirot ko'prigining bosh tomonida turib, "Robbim, ummatimga omonlik ber, ularga yengillik ber" deya Allohga duo qiladi. Sirot ko'prigining ikkinchi tarafida ilgich qarmoqlar bo'ladi. Ular buyruq qilingan odamlarni ilib tutib qoladilar. Ayrim odamlar usti boshi yirtilib, badanlari tilinib, yaralanib ketsa-da, omon qolishlari uchun harakat qilib qutuladilar. Ayrimlari esa omonda qolmay dozaxga qulaydi. Iymonli odamlar Sirot ko'prigidan o'tishayotganda dozaxning o'ti ularga: "Ey iymonlilar, tezroq Sirot ko'prigidan o'ting. Sening nuring mening olovimni o'chiradi" deydi. Hazrati Oyisha radhiyallohu anha onamiz rivoyat qiladi. "Bir kuni dozaxni eslab yig'ladim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yig'laganimni ko'rdi. "Ey Oyisha, senga nima bo'ldi?" deb so'radi. Men dozaxni eslab yig'laganimni aytdim. "Siz payg'ambarlar qiyomat kuni ahlingizni o'ylaysizlarmi?" deb so'radim. Shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam quyidagidek javob berdi. "Ey Oyisha, u kunda hech kim hech kimni 3 ta joyda o'ylamaydi. Birinchisi, amallaring taroziga solinganda qaysi biri yengil, qaysi biri og'ir kelishini bilmay turganingda. Ikkinchisi, amal kitobingni o'qi deb berganlarida uning o'ng yoki chap tarafdan,
old yoki orqa tarafdan berilishini bilmay turganingda. Uchinchisi, Sirot ko'prigini ustidan o'tishingda. Undagi ilgich va qarmoqlardan omon qolishing yoki yo'qligini bilmay turgan vaqtingda hech kim bir-birini o'ylamaydi deb javob berdi. Odamlarning umri davomida qilgan har bir gunohlari Sirot ko'prigida unga ilgich, qarmoq, changal bo'lib uni tutib qoladi. Bu changal ilgichlardan omon o'tish ham mumkin emas. Odamlar qilgan gunohlari uchun tavba qilsalargina bu ilgichlardan omon qolishi mumkin. Magar kim tavba qilsa, iymon keltirib solih amal qilsa, bas. Alloh ana o'shalarning yomonliklarini yaxshilikka almashtirur. Alloh mag'firatli va rahimli bo'lgan zotdir.